Yo. Yo, assalomu alaykum barcha barchaga tuzoqmi sizlar yangi epizodimga xush kelibsizlar. Bugungi epizodda men Xudo xohlasa sizlarga Niderlandiya to'g'risidagi qiziqarli faktlarni sizlar bilan bo'lishaman. Qani boshladik. Holandiya mana shunaqa oyoq kiyimlari bilan mashhur. Xo'p, birinchi faktimizni kimlardir bilishi mumkin, lekin ko'pchilik bilmas kerak deb o'ylayman. New York shahri bor, New York so'zi o'sha, New York hozirgi. O'shani birinchi nomi New Amsterdam deb nomlangan. Bilarmidingiz bu faktni? Chunki New Amsterdam paytlarida u Niderlandiyaning koloniyasida bo'lgan. Keyingi faktimiz, bilarmidingiz, Niderlandiyada hozirgi kundagi mashhur sirlari 400-yildan beri tayyorlanib keladi. Shu uchun Niderlandiyada siz vabshe ko'p turdagi sirlarni uchratishingiz mumkin, ularni ta'mir vabshe zo'r lekin. Maslahat beraman, Niderlandiyaga borganda tatib ko'rish. Niderlandiyada har 10 ta odamni 4-tasi part-time ishlaydi. Chetda yashayotganlar yoki o'qiyotganlar biladi, part-time bor, full-time bor. Ya'ni bu yarim kun ishlash, o'zbekchada endi shunaqa ma'noda kelsa ham bo'ladi, to'liq kun ishlash. Har 10 ta odamdan 4-tasi Niderlandiyada part-time ishlaydi. Bu Yevropadagi eng katta part-time ishlaydigan aholi hisoblanadi. Latin Amerikaning yonida joylashgan Aruba, Curaçao, Saint Martin, Bonaire, Saba and Saint Eustatius degan orollar Niderlandiya tomonidan boshqariladi. Tasavvur qilasizmi, Niderlandiya xatti, Latin Amerika xatti. Shundan turib boshqarishadi. I ularda Gollandiyani pasporti. Ya'ni siz agar o'sha joy tug'ilsangiz, sizga Gollandiyani pasporti beriladi. I mani videolarimda chiqadigan og'aynim bitta Alessandro, o'sha Curaçao degan ostrovdan. Shunaqa. So, Alex, say something. What? Russian? Yeah, that's for my vlog. For your vlog? Yeah. Some people? Yeah, Alessandro. Instagram'ni yozib qoldiraman. Ko'pchilik biladi, lekin yana takrorlashga erinmayman. Niderlandiya Yevropadagi yo Yevropa emas, dunyodagi eng ko'p ingliz tilida gaplashadigan davlat. Adashmasam 92% odam ingliz tilida bemalol gaplasha oladi siz bilan. Shu uchun siz Niderlandiyaga borsangiz, bemalol ingliz tilida ishingizni bitirib ketsangiz bo'ladi. Studentlar ish topsa bo'ladi yoki boshqa ishlarni ingliz tilida bemalol bitirsa bo'ladi. Boshqa davlatlar, Germaniya, Fransiya, Italiyada to'g'risi unchalik ingliz tili rol o'ynamaydi. Xo'p, keyingi faktimiz. Ko'pchiligi noma'lum, 17-asrda Niderlandiyada hozirgi kunda bizga ishlatadigan teleskop ixtiro qilingan. Hozirgi kunda biz biladigan Niderlandiyaning bayrog'i, ya'ni qizil, oq, ko'k bayroq oldinlari oranjli bo'lgan. 18-asrga kelib, hozirgi Niderlandiyani bayrog'iga o'zgartirilgan. Buning sababi nima uchun oranjli bo'lgan? Orange, chunki ko'p videolarimda aytib o'tganman, Gollandiyaning qiroli bo'lgan William Oranje degan, ya'ni William Oranjli. O'shani hurmatiga har doim gollandlar oranjli rangda kiyinishadi, bayrog'ida oranjli rang bo'lgan hozir. Nima bo'lsa oranjli Gollandiyaga taalluqli svet bo'lib qolgan hozirgi kunda. Xo'p, so'nggi faktimiz, faqat Niderlandiyada agar maktabni bolangiz bitirsa, uylarni oldida bayroq bo'ladi Niderlandiyada. Shu bayroqga sumkani ilib qo'yishadi. Ya'ni popkan. Bu nima ma'noni bildiradi? Ko'pchilik mendan so'ragandi, buni javob berganim, yana qaytarib o'taman. Bu degani mani o'g'lim yoki qizim o'sha maktabni bitirdi degan ma'noni bildiradi. Shu bayroqga ilib qo'yilgan sumka. Shunaqa. Xo'p, hozircha shular. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Xudo xolasa, kimga qanaqadir mavzuda qiziqib o'tgan bo'lsa, video menga yozinglar. Xudo xolasa, o'sha to'g'risida video qilishga harakat qilaman. Hozircha shu, kanalimga obuna bo'linglar. Keyingi episodlarda ko'rishguncha, tot sinsiyongiz.